Yani tayyor laba var ekan, yili 2020 tayyorlangan. Shuni olasiz, biznesni boshlab yuborasiz. Ustullari ham qilingan. 100 million aytilyapti. Balonlari ham yangi turibdi. Mana ichlari ko'rinishi. Tagidan ko'ramiz. Benzin pak bor. Metan ham o'rnatilgan ekan. Mana ikkita temir metan balon qo'yilgan. Saloni ham shu zavodskoy turibdi. 19 ming kilometr yurgan probega. 100 million aytilyapti. Faqat naqdga sotilar ekan. Telefon nomeri 99573 1462. Shu nomerga telefon qilib gaplashasizlar. Faqat naqdga faqat. Damas sotiladi. Yili 2004 yil. 45 million so'm aytilyapti. Aylantir bir ko'rsataman sizlarga. Keyin qolgan narsalarni so'rayveramiz. Balonlari holati yaxshi turibdi. Mana orqadan ko'rinishi. Probegi necha bu namak? Probegi 94 ming bo'lgan endi. 94 ming chiqol taqilgan mashinaga. Ha, chiqol pul. 90 yo'q, adashmang, 94 ming emas, ko'proq bo'lsa kerak. Shu necha chu? O'zini halol probegimi bu? Ha, halol. Qaytarilmagan nima qilaman? Bo'lmasa hamma joyi butun, hech qanaqa narsa yo'q. Mana bu orqalari. O'ng tomonda eshikda, orqa kapotda kresta bor-da. Ha, mana shu yerda bor. Orqa kapotda. Qolgan joyi toza. Toza. Orqa nimalari ham o'tirmaydi dedi. Borki zadni mos. Zadni mos. Zadni tushmi yo'q. Zo'r, ha, shumlar yo'q joy. Motor qilingan. Motor qilingan. Hadoy qilingan. Ha, motor qilingandan keyingi probega bu. Yo'q, keyingi bo'lmaydi probega shu. Yo'q, zo'r, zo'r aytilgan ekanda. Telefon nomerini ayting. 97 532 37 79. Faqat naqd sotiladimi? Faqat naqd. Savdo bo'ldimi yo'qmi? 32-33 ko'ryapti. 33larni so'rayapti, bermayapsiz. 45 aytayapsiz. Bo'ldi. Denovniki boshqa edi. Surxondiki. Surxondiki. 98 yilgi Damas sotiladi. 35 million aytilishi, rangi oq. Mana balonlari yangi turibdi. Bu yerdan ham ko'ramiz. Kanaldi. Olim Xo'ja degan kanal. Yashnovatdan mana shu Baxtiyor o'yini boshlasiz. Yaxshilar reklama qiling. Bo'ldi. Moskvaliklar ko'rsin mana shuni. Ha, Moskva ko'radi o'zi. Lak bossin. Obrazni ko'paysin. Xo'p. Chiqollar, chiqol taqilgan ekan mashinaga. Necha ekan probegi? 299 ming kilometr yurgan. 3 kilo yuribdi-da? Nima mana yegasi biladi? Bo'ldi, shukr. Kraska qanday? Kraska qilingan ekan. Kraska qilingan, zadni moslari. Zadni moska ozroq bor. Ozroq bor. Egasi ham o'nida, egasi ham aytdi. Oldik, oldik. Buni aka savdo bo'ldimi? Yo'q, hali savdo bo'lmadi. Savdo bo'lgan yo'q, 35 aytayapsiz. Qarang. Bu hamma joyi metanchi metan. Metani bor. Metani bor. Variant bo'lmaydi. Yo'q, variant yo'q. Faqat naqdga sotasiz, qayerdaki? Sarasyonik. Sarasyon Damas'ta. Dashnobot'ta. Telefon nömerini ayting. Baxtiyor voy, Maqsum desa hamma biladi. Ha, bo'ldi. 99 670 57 68. Telefon qilib gaplashaverasizlar. Damas bor, yili 2005 yil, narxi 45 million aytilyapti. Mana balonlari yangi turibdi. Aylanib ko'ramiz. Charmxo balon qo'yilgan, 4 ta balon. Qan ochdi. Iloji bor ekan, mana ochib ko'ramiz. Antaglari. Zadni mos qanday?
Yaxshi turibdi, shum yo'q. Kraska qanday? Kraska radnoy. Kraskasi ham radnoy, chixol taqilgan ekan. Probegichi? Probegi. Probegi 3 kurug yurgan. 3 kurug yurgan 300 ming. Kraskalar qayerga bor? Kraska yo'q akam. Yo'q ba? Bo'ldi, zo'r bo'lmasa. Bu naqd savdo ham bo'ldimi bunga? 35 savdo. 35 ga bermadingiz, ha? Naqdga faqat, variant yo'q. Qayerdiki? Deno bizdan kutdik. Deno oldiki. Telefon nomerini ayting. 99 lik 675 75 75 59 59 salondan bir ko'ramiz. Mana salon chol taqilgan ekan. Radnoy mashina. Telefon qilasizlar mana. Kraskasi yo'q mana. Bir ikkita bunaqa sal qirilgan joylari bor. Kraska qilinmagan. Radnoy turibdi. Damas sotilyapti. Yili 1999-yil. 39 million aytilyapti mashinaga narx. Bir aylantirib ko'raylik. Balonlari yangi turibdi. Karobka yangi. Karobkasi ham yangi. Zad nimasi qanday? Shum yo'q-a, zad nimasi? Shum yo'q. Ochib ko'raylik baribir. Ko'rishlar mumkin. Nechta joyga petnosi bor? Oldida, orqada. Ha, petno ham de katta kraska yo'q. Ha, kraskalar radnoy. Mana, bu yog'ini ko'ringlar. Yaxshi turibdi. Savdo bo'ldimi? 32 ga bermayapsiz, ha? Faqat naqd. Variant yo'q. Buzur ki 32 ga bermayapsiz. Qayerda kim o'sha? Jarqo'rg'ondiki. Telefon nomerini birdan ayt. 91lik. 91lik. 911. 911. 02. 02. 37. 37. Probegi necha? Qani probegi? Yurgani. Ha, uni bilmaymiz. Hozir ko'ramiz. Kraskalari unda ikkita petno bor. Asosan unda kraska qilmagan, mayda-chuyda qirilganlariga. Kraska qilinmagan. Chixol taqilgan mashinaga. Probegini ko'rsak, 826 ming kilometr yurgan probegi. Zo'r mehnat qilgan. 32 ga bermagan, 39 aytilyapti. Telefon qilib gaplashaverasizlar. Damas sotiladi, yili 2004-yil, 45 million so'm aytilyapti. Aylantir bir ko'rsataman sizlarga, keyin qolgan narsalarni so'rayveramiz. Balonlari holati yaxshi turibdi. Mana orqadan ko'rinishi. Probegi necha bu namak? Probegi 94 ming bo'lgan endi. 94 ming chixol taqilgan mashinaga. Ha, chixol pul. 90 yo'q, adashmang, 94 ming emas, ko'proq bo'lsa kerak. Shu necha shu? O'zini halol probegimi bu? Ha, halol. Qaytarilmagan nima? Bo'lmasa hamma joyi butun, hech qanaqa nimasi yo'q. Mana bu orqalari. O'ng tomonda eshikda, orqa kapotda kraska bor-da. Ha, mana shu yerda bor. Orqa kapotda. Qolgan joyi toza. Toza. Orqa nimalari ham o'tirmaydi deydi. Borki, zad nimasi? Zad nimasi? Zad nimasi shum yo'q. Zo'r, ha, shumlar yo'q joy. Motor qilingan. Motor qilingan. Hadoy qilingan. Ha, motor qilingandan keyingi probegi bu. Yo'q, keyingi bo'lmaydi probegi shu. Yo'q, zo'r, zo'r aytilgan ekanda. Telefon nomerini ayting. 97lik 537. 97lik 532. 37 79. 37 79. Faqat naqd sotiladimi? Faqat naqd. Savdo bo'ldimi yo'qmi? 32-33 ko'ryapti. 33larni so'rayapti, bermayapsiz. 45 aytayapsiz. Bo'ldi. Denovdiki boshqa edi? Surxondiki. Surxondiki. Mana tayyor labo bor ekan, yili 2020, tayyorlangan. Shuni olasiz, biznesni boshlab yuborasiz. Ustullari ham qilingan. 100 million aytilyapti. Balonlari ham yangi turibdi. Mana ichlari ko'rinishi. Tagidan ko'ramiz. Benzin bak bor. Metal ham o'rnatilgan ekan. Mana.
İkkita temir metan balon qo'yilgan. Saloni ham shu zavodskoy turibdi. 19 ming kilometr yurgan probega. 100 million aytilyapti. Faqat naqdga sotilar ekan. Telefon nomeri 99573 1462. Shu nomerga telefon qilib yozasizlar. Faqat naqdga faqat. Damas sotilyapti. Yili 1999-yil. 39 million aytilyapti mashinaga. Bir aylantirib ko'raylik. Balonlari yangi turibdi. Korobka yangi. Korobkasi ham yangi. Zad nimasi qanday? Shum yo'q, zad nimasi? Shum yo'q. Ochib ko'raylik baribir. Ketmoqlar mumkin. Nechta joyga petnosi bor? Oldida, orqada. Ha, petno ham de katta kraska yo'q. Ha, kraskalari radnoy. Mana, buyog'ini ko'ringlar. Yaxshi turibdi. Savdo bo'ldimi? 32 ga bermayapsiz, ha? Faqat naqd. Variant yo'q. Buzurka 32 ga bermayapsiz. Qayerdagi mashina? Jarqo'rg'ondagi. Telefon nomerini birdan ayting. 91lik. 91lik. 911. 911. 02. 02. 37. 37. Probegi necha? Ani bir. Yurgani. Ha, hozir ko'ramiz uni. Kraskalari unda ikkita petno bor. Asosan kraska qilmagan, mayda-sida qirilganlariga kraska qilinmagan. Chiqol taqilgan mashinaga. Probegini ko'rsak, 826 ming kilometr yurgan probegi. Zir mehnat qilgan. 32 ga bermagan, 39 aytilyapti. Telefon qilib gaplashaverasizlar.